Оптом narxda. Оптом narxda. Tanlab olishgachi? Tanlab olish ham shunaqa qilib beraveramiz. Tanlab olish. Shunaqa beramiz. Yo'q, hammasini olishsa, aka, ozroq xayri bo'ladida baribir. Xayri bordi, barakasi bordi, bekorga aytmaydi, aka. Bo'ldi, Ismoil, xudo xohlasa. Endi, G'ayrat aka, bularni qayergacha yetkazib beramiz, aka? Bular 12 ta viloyatga, xudo xohlasa, yetkazib 12 ta beraveramiz. viloyatga yetkazib beramiz. Yosh oyligi? Hop, 4 oylik. Yashaddi obunachilar, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari. Hozir biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Оптом chilar qishlog'i, Saroy qishlog'ida arzonchi, оптом chi G'ayratjon akamizda qo'y fermalaridamiz. Bugun hafta kuniga payshanba, 4-iyun. Assalomu alaykum. G'ayrat aka, suyimsiz, charchamaymiz. Yaxshimi? Yaxshimi? Assalomu alaykum, obunachilar. Saroy Yuzning ashaddiy muxlislari, obunachilari. Bugun, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha narxlarni arzonlatib, shu obunachilaringizga yaxshi narxlarda qo'yib berishga harakat qilamiz. Laykni bosib, xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlab turishadi. Gap yo'q. Akamiz kanalimizda yangilar, o'shancha akalar maksimal laykni bosib tursangiz, qo'limizdan kelgancha arzon qilib beramiz deyaptilar. O'shaning uchun laykni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Birinchi partiyamizga soni nechta, G'ayrat aka? 25 bor bu yerda hozir. Soni 25 bosh. Hammasi qo'chqor, a? Qo'chqor, hammasi. Hammasi qo'chqor. Yedikchisiga bir hafta bemalol sinov bor, akalar. Qo'chqorlarni qarang, hammasi sifati zo'r, kelishgan, oyoq qo'llari uzun, boqib maza qiladigan variantlari. Bo'lsa shunchalikda, akalar, kashtan variantlari, juni olingan, ukol vaksina qilingan, доставка sigacha bo'ladi, xudo xohlasa. Bo'lsa shunchalik endi, bilmadim undan u yog'iga. Endi, G'ayrat aka, bularni qayergacha yetkazib beramiz, aka? Bular 12 ta viloyatga, xudo xohlasa, yetkazib 12 ta beraveramiz. viloyatga yetkazib beramiz. Yosh oyligi? Hop, 4 oylik, 4,5 oylik atrofidagi qo'ylar. 4 oy, 4,5 oylik atrofidagi qo'zilar. Hop, 12 ta viloyatga bemalol доставка si bor, бесплатно. Endi hammasini olsangiz yetkazib beriladi, lekin bitta ikkita oladigan bo'lsangiz, Toshkentgacha. vodiy bo'ylab Toshkentgacha, agar 10 ta oladigan bo'lsangiz, Samarqandgacha yetkazib beriladi. Undan u yog'iga kelishilgan holda yetkazib berilaveradi. Asli O'zbekiston bo'ylab доставка si bor, kelishilgan holda. 24 ga 7 telefon qilaverasiz. Yarim kechasi ham telefon qilsangiz ham telefonni olib bemalol ishni bitirishadi. To'g'rimi, aka? To'g'ri. Bemalol. Nimaga deganda ishingiz shu baribir, ha? Biz ishimiz shu. Gap yo'q. Bemalol qo'ng'iroq qilishaveradi. Bemalol, akalar, telefon qilaverasizlar. Ekranda ostidagi nomerlarga. G'ayrat aka, bularni oyligini aytmadik, yosh oyligini. Yosh oyligi bular 4 oydan 4,5 oygacha. 4 oy, 5 oy atrofida ekanda, ha? 4 oy, 5 oy atrofidagi qo'y. 4 oy, 5 oy atrofida dumbalari tik dumba hammasini. Endi ko'p maqtash kerak yo'q. Nimaga deganda borib borib baribir pichoqqa taqaladigan narsa asli. Bizga muhimi narxi, narxini yengil qilib bersangiz, aka, nechta dedingiz bu yerda? Bu yerda 25. 25 tani bittada olib qo'yishadi, aka. Xudo xohlasa. Qani, qo'lni beringchi. Bismillah. Qani? 3,5 million, 3 million 600 demaymiz. Ismoil, buni оптом ga hammasini bir joyga olganga 34 dan qo'yib beraveramiz, xudo xohlasa. 3 million 400 mingdan. Aka, bitta narsa Barakasini aytayin, qarang. 3 million 400 dan qo'yamiz. Tanlab olishga ham shu narxda ketaveradimi? Tanlab olishga 100 ming plyus yurgan, Ismoil, endi. 100 ming plyus yurgan, aka, shunda qo'yib yuboraylik. Bo'ldi, barakasini. 3 million 400 dan 3 million 400 mingdan tanlab olishga. Barakasini bersin. Kimdirda nimagaki bitta olgani qurbi yetadi, kimdirda 10 ta olgani qurbi yetadi. Lekin 10 ta, 20 ta oladigan bo'lsa, chiroyli qilib o'tib berasiz. Beramiz, xudo xohlasa. Hammasini olib qo'ysa, yaxshigina o'tib berasiz. Xudo xohlasa, xayrini qilib beramiz. Gap yo'q. Sifati zo'r, akalar, e'tibor bering. Hammasi kelishgan zo'r qo'zilar. Aloqaga chiqarasizlar 24 ga 7. Xudo xohlasa 5 tani haydab olsangiz ham, tanlab olsangiz ham оптом narxda ketdi mana. Bo'lsa shunchalik. Bo'lmasa biz vaqt cho'zmaymiz, keyingi partiyalarimizga navbatni beramiz. Aloqaga chiqarasizlar ekranda ostidagi nomerlarga. Ikkinchi partiyamizga ham sifati zo'r, narxi yengil. Qonnini qarang bular, zo'r qo'zilar, qonni to'q, xudo xohlasa qonni chiqib turibdi. Yeb ichishi isboti bilan mana. Soni nechta, G'ayrat aka? Bu yerda ham 25 bor. Soni 25 ta buni ham. Gap Bu ham yo'q. 25 ta. Bular ham narigilardan qolishmas ekan, aka. O'zi почти bir xil ekan. Oyligida farqi bor, xolos. Oyligida farqi bor. Gavda boshi menimcha Bir xil. почти bir xil ekan. Oz-moz baribir partiyani hisobiga разница qiladi. Aka, buni qayergacha yetkazib beramiz? Buni ham 12 ta viloyatga agar hammasini olishsa, Hammasini olishsa 12 ta viloyatga bemalol kelishilgan holda yetkazib beriladi. 10 ta olsangiz Samarqandgacha, buni ham. 5 ta olsangiz Toshkentgacha, 2 ta olsangiz ham Toshkentgacha yetkazib berilaveradi. Bitta olsangiz vodiy bo'ylab бесплатно yetkazib beriladi. Yosh oylik qanaqa, G'ayrat aka? 4 oylik. 4 oylik 4 oylik, atrofida, 4 oylik soni 25 ta. 25 ta. Bo'ylari necha chiqadi? Bundan oldingini ham bo'yini so'ramabmiz, aka. 65 ga olishaveradi. Buni 65 ga olishaveradi. Narigilar ham 65 70. Plyus 65 ustida ular. Gap yo'q. Kattalari 65 plyus. Bular 65 ga olishaveradi. 65 dan baland chiqsa kerak, bu o'lchab ko'rmadingizmi? 65. Plyusga. Bu ham plyus, shu 65 plyusga olishaveradi buni ham. Lekin ichida 70 chiqadigani ham bor endi. Bor endi, bu bo'yiga tortishmagan. 65 plyusga berilaveradi. 65 plyusga berilaveradi. Bu ham gazi uzun qo'zilar ekan lekin. G'ayrat aka, muhimi narxi. Narxi. Arzon qo'yinglar, buni ham sotilib ketsa aka. Xudo xohlasa. 25 tani bitta olishsa qancha qilib berasiz? Xudo xohlasa, Ismoil, kanalimizni yangiman, imkon qadar obunachilaringizga baraka topadigan qilib narxini Qarang arzon qilib aka, qo'yib beramiz. 25 tani bitta oladigan qilib ayting. 3 million 400 dan chiqargan bo'lsa, buni 3 million 300 qilaylik, Ismoil. 3 million 300 dan. 3 million 300 dan. Aka, hammasini olishadi deyapti. Hammasini olishganga 3 million 300 dan qilib beramiz. Yo'q, hammasini olishsa aka, ozroq xayri bo'ladi baribir. Xayri bordi, barakasi bordi, bekorga aytmaydi aka. Bo'ldi, Ismoil, Xudo xohlasa. O'ylanmang. 3 million 200 dan olishsin hammasini. 3 million 200 ming so'mdan 3 million yetkazib 200 dan beramiz. Yetkazib beramiz. 3 million 300 mingdan mayli tanlab olishsin. Barakasini Yangi bersin, video gap uchun. yo'q. Akalar, Xudo 3 million 300 ming so'mdan tanlab olasiz. Zo'rini tanlab olsangiz 3 million 300 dan. Agar оптом olaman desangiz, ko'proq olsangiz 3 million 200 ming so'mdan qilib beriladi. 5 tani haydab olsa ham оптом narxda ketaveradi aka. Ketaveradi. Gap yo'q. 5 ta ham оптом ga kiradi. 5 tani haydab olsangiz ham оптом narxda ketaveradi akalar. Tanlab olishga 3 million 300 dan. 24 ga 7 aloqaga chiqarasizlar. Videoda yaxshi ko'rmagan bo'lsa, telefon qilasiz, videosini tashlab berishaveradi. Bo'lmasa biz vaqt cho'zmaymiz. Keyingi partiyalarimizga navbat beramiz. Boshqa qilmadi, Ismoil. Partiyamizga ham sifati zo'r. Xudo xohlasa yaxshilarni. G'ayrat aka, bular ham hozirgi partiyalar bilan bir xil shekilli. Bir xil, ha. Yosh oyligi ham, gavdasi ham hammasi bir xil. Lekin partiyani hisobiga ozgina arzonroq bo'ladi. Yo o'sha narxda qo'yamizmi? Buni ham shu narxda chiqarib beraveramiz, xudo xohlasa. 3 million. Nechta soni? Bu yerda hop 15 dona. 15 ta. 15 dona. Hop. Bu yerda 15 ta hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Yedishtiga bir hafta sinov bor. Sinov olishaveradi. Доставка si Samarqandgacha Samarqand bo'yicha. yetkazib beriladi. Nechta dedingiz? 15 ta. 15 ta. 15 bosh. Aka, buni ham sifati yaxshi, gazi uzun qo'zilar ekan. Buni ham aka arzonroq qo'yaylik, sotilib ketsa aka. Bo'ldi, Ismoil. 15 ta ekan. 15 Buni ta. aka ozmoz arzonroq qo'yaylik. Bo'ldi. Ismoil, buni bir yerga olishsa 3 million 200 mingdan. 3 million 3 200 dan. million 200 mingdan. Оптом narxda. Оптом narxda. Tanlab olishgachi. Tanlab olish ham shunaqa qilib beraveradi. Tanlab olishga ham 3 million 200 dan ketaveradi. Ketaveradi. Hop, lekin bunday narsada оптом olib hammasini olib qo'ysa chiroyli o'tib berasiz. 15 tani bitta olib qo'ysa telefon qilishadi, chiroyli qilib o'tib Ularga berasiz. xayrini qilib beramiz bo'lmasa. Gap Xudo yo'q. xohlasa. Barakasini bersin, gap yo'q. Musofirda yurgani mana Ha, Rossiyada yurganlarga ham отдельно chegirma qilib beramiz. Gap yo'q aka. Ustalarimizga Musofirlar, akalar, bemalol aloqaga qo'ng'iroq chiqarasizlar. Nimaki, akamiz o'zlari ham, biz ham hammamiz musofirda ishlaganmiz. Musofirni qadrini bilamiz. O'shaning uchun akalar yengilgina qilib, arzon qilib qo'yib beriladi. Arzon qilib beriladi, xudo xohlasa. Sizga скидка si. Aloqaga chiqarasizlar, bo'lmasa videolarimizni yakunladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlar uchun arzonlardan, zo'rlardan chiqarishda davom etamiz. Bizni kuzatishda davom eting.